Assalomu alaykum va rahmatulloh azizlar. Restoran, to'yxona, parokat sohalari uchun yuqori sifatda ishlangan zaylamas mustahkam nerjaveyka stullarimizni cheklanmagan miqdorda buyurtma asosida tayyorlab beramiz. Stullarimizni materialni istalgan rangga o'zgartirsa ham bo'ladi. Stullarimiz ancha baquvvat qilib ishlangan, ustimiz ham taxlanadi. Svarkasi, nerjaveykasi, panelka, machalka materialiga sifatli narsadan foydalangan. Stulimiz narxiga keladigan bo'lsak, nikel rangi tayyor holatdagisi 410 ming so'mdan 550 ming so'mgacha mavjud. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda доставка ham qilib beramiz. Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistondan ham buyurtmalar qabul qilamiz. Murojaat uchun ekranda nomerlar qoldiramiz. مليت انا قلبي عايدة الصفري يا لا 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 يا لا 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 أسود ووطي أما بكري يا لا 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 لا.